Assalomu alaykum, qizlarjonlar, mon qaranglar. Американский производство. 62 spreylarimiz. Buni hamma biladi. Mana mon qaranglar. Endi mana shu narsani hamma запах lardagi variantlari keldi. Opa, birini olsam, biri qolyapti, ko'zim qiymayapti degan qizlar juda ko'p bo'ldi. Aynan ana shu Amerika производство testerlari keldi. Endi bu 5 xil iforni bittada o'zingizlar olish imkoni bor. Hidlari dahshat. Qizlarjonlar, endi bunday aytamizda, bu nam sochga sepiladigan bo'lsa, 7 kungacha sochingizdan shunaqa dahshat feromon ifori kelib turadi. Va bu narsa sizlarga juda ham yoqadi. 5 xil brend, 5 xil ifor, eng zo'r testerlari bilan original качество da faqat o'zimizda, qizlarjonlar. Buni подделка si hali chiqmagan, bu original variant. Чистый original. Mana bunaqa qilib orqasidan o'qib, ko'rib olsanglar bo'laveradi. Momo qizlar.